Dachaga kelib oldik. Mana Botir anaqa. O'g'ling gaplashdi. Ha. Ha, rahmat, mana dachalar zo'r ekan, mana basseynlarni ko'rsat. Mana basseynlar. Mana. Mana basseyn. Ha, rahmat bola. Baraka top. Baraka top, bolam. Rahmat, bola. Bolam, baraka top. Aylangani chiqdi. Mana Botir anaqa shu yerda. Rahmat, bolam. Zo'r, mana tolani ko'rsat, tolani. Tola. Ha. Ha, rahmat, bola. Suv, bu yoqda suv. Tolani qara. Havoni qara. Rahmat, bolam. Bolam, baraka top, mana ovqatlayapmiz. Mana Botir amaqin ham shu yerda. Rahmat, bolam, ovqatlab kelib qo'yibsan, joning sog' bo'lsin. Yaxshi. Ha. Baraka top, bolam. Baraka top. Qara, bolam, baraka top, mana Isroil Madrimov chaqirib qo'yibsan. Rahmat. Rahmat. Mana o'zi. Mana. Ha, Baraka top, bolam. Baraka top. Ha, rahmat. Sog' bo'linglar dedi, bolam. Mana bolam, mana amaqing. Yoqdimi, doda? Ha, zo'r ekan, bolam. Bu Haval H7 birinchi gibrid mashinasi. Ha, yo'q, e. Mana 100 kilometrga 5,5 sekundda chiqadi. Ha, yo'q, e, mana Mana bolam. shunaqa ikki xili bor buni. Benzinligi yoki bo'lmasa gibridi bor. Ana benzin qimmat paytda zo'r ketadi-da bu. Narxi ham zo'r, atiga 399 million 900 ming so'mdan 479 million 900 ming so'mgacha, doda. Ha, ketarli bolam, mana qara mashina. Mashina bitta olib berasan deyman, mana ochilishga keldik. Mana baho amaqin. Ha, bolam, rahmat. Zo'r, zo'r chiqaribsan mashinani. O'g'ling chiqaryaptimi buni? Dachani o'g'lim gaplashgani. Ha, Baraka top. Baraka top, bolam. Mana. Ruldaman, mana rulda. Ha, mana baho. Mana qoch, qoch, mana pip pip. Mana. Pip. Yarashganni qara bahoga. Ha, pip pip, mana. Baraka top, start. Voy, voy. Wo. Ana salyut. Ey, ey. Ana salyut. Ana salyut. Bolam. Baraka top, bolam. Mana, mana. Bolam, ana, mana salyut. Ana. Voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Ana. Ana salyut. Ana. Ana, voy, qo'rqma. Bolam, baraka top, bolam. Voy, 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 voy. Ko'p botyapti, ko'p botyapti. Bo'ldi,